bugun 2022 ming yigirma yilning o'n noyabr kuni ummon guruhining sobiq a'zosi jasur rafiqov vafot etdi bu haqda guruh a'zosi shohruh o'zining instagram sahifasida ma'lum qildi xabarlarga ko'ra rafiqov ancha vaqtdan beri saraton kasalligi bilan kurashib kelgan ma'lumot o'rnida shuni aytishimiz kerakki ummon ikki ming yettinchi yilda havaskor guruh sifatida tashkil topgan dastlabki nomi jazo bo'lgan bu nom ko'pchilikka yoqmaganligi sababli keyinchalik ummonga o'zgartirilgan guruhning birinchi konserti ikki ming o'ninchi yil o'n sakkizinchi sentyabrda turkiston yozgi saroyida ikkinchisi ikki ming o'n birinchi yil birinchi iyunda istiqlol san'at saroyida ikki seansda uchinchisi ikki ming o'n birinchi yil o'n yettinchi sentyabrda turkiston yozgi saroyida bo'lib o'tgan ummon guruhi ikki ming o'n oltinchi yil birinchi ikkinchi iyun kunlari istiqlol san'at saroyida hammamiz birga nomli konsert dasturini muxlislarga taqdim etgan ming afsuski yoshlarning sevimlisiga aylanib ulgurgan guruh 2018 yilning yoziga kelib tarqalib ketdi ya'ni zohid rizqiyev yakkaxon ijrochi va jasur va wa shohruh ummon guruhi deb ataladigan bo'ldi 2020 ming yigirmanchi yilning boshlarida ikkilik guruhdan jasur rafiqov chiqib ketgan edi va bu, buyog'iga bitta o'zi qolgan shohruh shohruh ummon tahallusi ostida ijodda davom etdi va ikki ming yigirmanchi yilning oxirida shohruh ham san'atni tark etishini e'lon qilib guruh butunlay tugatildi jasur rafiqovning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz